Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Efirda kun mavzusi deb nomlangan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni. Bugungi ko'rsatuvimizda odam savdosi va uning oqibatlari hamda mazkur jinoyatni kasb qilganlarga nisbatan qonunchilikda belgilangan choralar xususida ma'lumotlar berishni maqsad qilganmiz. Ayni mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasining mas'ul xodimlari Aliboyev, Feruz Muhammadovich hamda Rahimov Avaz Do'smurodzodalarni taklif qilganmiz. Xush kelibsizlar. Dastlabki savol bilan Feruz Muhammadovich sizga yuzlansam, aytingchi, odam savdosi haqida. O'zi odam savdosi nima? Qanday holatlarda u ko'zga tashlanadi? Shular xususida ma'lumotlar berishdan ko'rsatuvimizni boshlasak. Odam savdosi bu O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasida ko'rsatilgan bo'lib, odam savdosi bu odamni olish, sotish, shuningdek undan foydalanish maqsadida yollash, tashish, topshirish, yashirish va qabul qilishlar odam savdosining tarkibini beradi. Mazkur jinoyat bütün dünya miqyosida global tarzda ko'rinayotgan jinoyat hisoblanib, uni turli davlatlarda turlicha talqin qiladi. Umuman ma'nosi bir ma'noni tashkil qiladi. Xorijiy mutaxassislarning fikriga ko'ra, dünya miqyosida 45 million 800 ming kishi odam savdosining qurboniga aylanmoqda. Ushbu statistika 10 million bola va 15 million 400 ming kishini majburiy nikoh hamda 4 million 800 ming kishini majburiy jinsiy eksploatatsiya qilinganligini ko'rsatadi. Biroq aniq statistik ma'lumotlar mavjud emas. Bunga sabab ayrim odam savdosi bilan bog'liq jinoyatlarni aniqlash imkoni bo'lmasligida hisoblanadi. Odam savdosi bu odamlarni mana aytamiz, eksploatatsiya qilish maqsadida sotish, topshirish, qabul qilish, yashirish kabi ko'rinishlar deb aytamiz. Ushbu jarayonlarda asosan ayollar, voyaga yetmagan qizlar bilan bog'liq ushbu eksploatatsiya holatlari kuzatiladi. Ya'ni 98% ini ayollar va qizlar tashkil etadi. Shundan qariyb 4 marotaba ko'prog'ini voyaga yetmagan qizlar tashkil qiladi. Ikkinchi holatimiz odam savdosining qariyb 20% majburiy mehnat bilan bog'liq bo'lib, bu majburiy qullik ham deb ataladi. Jabrlangan odamlar og'ir mehnat sharoitlari hamda qiyin jismoniy faoliyatga duchor bo'ladi. Shuningdek, ularning iste'mol mahsulotlari ham cheklangan bo'lishi mumkin. Üçüncü holatimiz bu qarzdorlik qulligi hisoblanib, o'zimizda ham bu holat tez-tez ko'zga tashlanib turadi. Jumladan yaqin 5-10 yil atrofida O'zbekistonda chet el davlatlariga mehnat migratsiyasi masalasida fuqarolarimiz chiqib ketishmoqda. Ayrimlar Tashqi ishlar vazirligining ma'lum bir komissiyalar orqali chet elga chiqish doirasidan chetga chiqib, o'zlarini ixtiyorlari bilan yo bo'lmasa shu chetdan kelib tushgan takliflarga asosan o'zlarini faqat fuqarolik va viza hujjatlari bilan chiqib ketishi natijasida u yerga borib o'zini fuqarolik pasportlarini yo umuman to'liq ma'lumotga ega bo'lmagan borgan davlatlariga borib o'zini aytganda ishga topshirib qo'yishi, o'sha fuqarolarni qo'lga topshirib qo'yishi natijasida zo'rlik, ta'zir, turli xil majburiy mehnat orqali odam savdosining qurbonlariga aylanib qolishmoqda. Bunday holatlar respublikamizda ham kuzatilib turdi. Bu holatdagi jinoyatchilarni ham ko'rib chiqqanmiz. Rahmat ma'lumotlaringiz uchun. Qoida buzarlik, qonun buzilish holatlari mamlakatning taraqqiyotiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shu o'rinda aytishimiz mumkinki, bizda yurtimizda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi qabul qilindi va bir qator chora-tadbirlar belgilanyapti. Mana shu amalga oshirilayotgan ishlar odam savdosiga qarshi kurashish va uning oqibatlarini salbiy oqibatlarini bartaraf etishga qanchalik ta'sir ko'rsatmoqda? Shular xususida ma'lumotlar bersangiz. 2022 yil 28 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi to'g'risidagi farmoni PF 60 sonli farmoni qabul qilingan bo'lib, ushbu farmon bevosita keyingi 5 yil davomida, ya'ni 2022 va 2026 yillarda O'zbekiston Respublikasining barcha sohalarida taraqqiy ettirish yuzasidan o'sha barcha jarayonlarni o'z ichiga qamrab olgan, jami 7 ta yo'nalishda o'zida aks etgan va 100 ta maqsaddan iborat. Bevosita o'sha mavzuimizga yondashadigan bo'lsak, ushbu farmon eng avvalo inson qadri uchun tamoyil asosida ishlab chiqilgan bo'lib, buning zamirida eng ulug' g'oya, ya'ni inson qadri eng birinchi navbatda o'sha ko'rsatilgan holda barcha o'sha yo'nalishlarda ustuvor yo'nalish sifatida shu belgilab olingan. Milliy manfaatlardan kelib chiqqan holda umumbashariy muammolarga yondashish nomli yo'nalishida o'sha 86-maqsad sifatida o'sha belgilangan bo'lib,
Hozirgi vaqtda asosiy o'sha bizda odam savdosi qurboniga aylanish holatlari bevosita o'sha noqonuniy mehnat migratsiyasi, ya'ni o'sha chet davlatlarga noqonuniy ravishda mehnat qilish uchun borish va o'sha turli va'dalarga, yolg'on o'sha aldovlarga ishonib chet davlatlarga borib o'zining haq-huquqlarini yetarli darajada bilmagan holda odam savdosi yoki boshqa turli jinoyatlar, firibgarlik jinoyatlarining qurboniga aylanish holatlari uchrayapti. Shuning uchun bevosita aynan ushbu yo'nalishda birinchi maqsad sifatida norasmiy ravishda mehnat migratsiyasi hamda odam savdosiga qarshi kurashish to'g'risidagi xalqaro hamkorlikni yanada kengaytirish nazarda tutilgan. Ikkinchi yo'nalish sifatida bevosita o'sha xorijga ishlashga ketishdan oldin fuqarolarni kasb-hunarga yo'naltirish, ularga o'sha chet tillarini o'rgatish bo'yicha o'qitish ishlarini olib borish hamda kasbni xalqaro o'sha darajadagi kasb-hunarga egaligi to'g'risidagi sertifikatlarni topshirish orqali ularni ma'lum bir o'sha yo'nalishga ega bo'lgan holda qonuniy ravishda mehnat migratsiyasini amalga oshirish maqsadi belgilangan. Mehnat migrantlarini moliyaviy va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ularning hayoti va sog'lig'ini sug'urta qilish bo'yicha, sug'urtalash bo'yicha o'sha ishlarni yanada jadallashtirish nazarda tutilgan. Har yili butun jahon bo'yicha 30-iyul odam savdosiga qarshi kurash kuni sifatida nishonlanadi. Xo'sh, Feruz Muhammadovich, aytingchi, bu jinoyatning umumbashariy miqyosda ifodalanishi, umumjahon muammosiga aylanishining omillari o'zi nimalardan iborat? Odam savdosi bilan bog'liq 2010-yil 30-yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasi 64-293 rezolyutsiyasi bilan odam savdosi qarshi kurash bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkilotining global harakat dasturi qabul qilingan. Mazkur harakatlar dasturida ushbu jinoyatning oldini olish, jabrdiydalarning himoyasi, jinoyatchilarni ta'qib etish va barcha yo'nalishlarda hamkorlikni mustahkamlash bo'yicha chora-tadbirlar ko'zda tutilgan. Shu sababli ham 2013-yil 30-iyul kunidan boshlab Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan Butunjahon odam savdosiga qarshi kurashish kuni deb e'lon qilingan. Ushbu sana 2014-yildan boshlab nishonlanib boshlanyapti. Bugungi kunda ko'plab xalqaro hujjatlarda nazarda tutilgan normalar milliy qonunchiligimizga implementatsiya qilinmoqda. Xorijiy davlatlar bilan uyushgan jinoyatchilik, shu jumladan odam savdosiga qarshi kurash bo'yicha 30dan ortiq ikki tomonlama shartnoma va bitimlar imzolangan. 2008-yilda hammamizda xabarimiz bor, odam savdosiga qarshi kurash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni ham qabul qilingan. Ammo bu qonunlarimiz bizni xotirjam bo'lishimizga, odam savdosi tugadi deyishimizga asos bo'lmaydi. Shu bois O'zbekistonda odam savdosi, xususan uning transmilliy ko'rinishlari qarshi qat'iy choralar ko'rilmoqda. Xususan O'zbekistonda xorijiy hujjatlarni ratifikatsiya qilish va implementatsiya qilish jarayonlari amalga oshirilmoqda hozirgi kunga qadar. Misol uchun oladigan bo'lsak, bugungi kunga kelib ushbu chegara bilmas illatning oldini olishda avvalo Birlashgan Millatlar Tashkilotining 1948-yili qabul qilingan Inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi, 1950-yili qabul qilingan Inson huquqlari va asosiy erkinliklarini muhofaza qilish Yevropa konvensiyasi hamda 1966-yili qabul qilingan fuqarolik va siyosiy huquqlar to'g'risidagi xalqaro paktda ko'rsatilgan huquq va erkinliklarni himoya qilish amalda hayotga tatbiq etilmoqda. Bu borada xorijiy davlatlar bilan uyushgan jinoyatchilik, shu jumladan odam savdosining xavfli ko'rinishlari qarshi kurash haqidagi shu boya yuqori aytganimdek 30dan ortiq xalqaro shartnoma va kelishuvlarga qo'shilgan. Ushbu odam savdosi jinoyatining butun dunyoni larzaga solishiga sabab kerak bo'lsa kinolarda ham ko'rib qolamiz, har xil furgonlarga yoki har xil konteynerlarga 20-30 talar yoki undan ko'proq odamlarni boshqa chet davlatlarga okean orqali yoki bo'lmasa boshqa yo'llar bilan o'tkazib, ularni sotish, turli xil bayagidek eksploatatsiya maqsadida olib o'tish holatlari ko'p kinolarda ham guvoh bo'lamiz. Haqiqatan ham ushbu kinolar ham bekordan bekorga ishlab chiqilmagan, ma'lum bir qism, ma'lum bir holatlar yo'q, umuman real hayotdan olinadi. Haqiqatan ham ko'pchilik yosh, sodda, qonun qoidalarini tushunmaydigan, qonunchilikka hali aqli yetmagan bo'lmasa, qonunchilikdan yetarlicha xabari bo'lmagan fuqarolar shu xorijiy davlatlarga turli xil maqsadlarda ishlash, turizm faoliyati bo'yicha yoki sayohat masalasida boshini maqsad qilib chet davlatga borib
shu chet davlatda odam savdosi bilan shug'ullanuvchi jinoyatchi to'dalarning aytganda jabrlanuvchilarga aylanib qolish holatlari ko'proq uchramoqda. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, bu odam savdosi jinoyati global muammo. Bunga butun jahon bu jinoyatga qarshi kurashmoqda. Yurtimizda jamiyat a'zolari kishilarning bu jinoyat davomiga tushmasliklari uchun qanday ta'sirchan choralar ko'rilmoqda? Rahmat savol uchun. Demak, bizda o'sha asosan birinchi navbatda ushbu jinoyatni sodir etilishining asosiy sabab va sharoitlar, ya'ni buni o'sha sodir etilishiga qanday omillar sabab bo'ldi va qanday o'sha sharoitlar bunga imkoniyat berdi? Bu narsaga birinchi navbatda aniqlik kiritish uchun tegishli o'sha chora-tadbirlar amalga oshirilgan. Demak, odam savdosi jinoyatining asosiy o'sha negiziga qaraladigan bo'lsa, kamdan-kam holatlarda deyarli 90 o'sha faqatgina 10%igina bilmasa, qolgan 90% holatlarda o'sha sodir etilayotgan odam savdosi jinoyatini o'ziga nisbatan sodir etilayotganini o'sha jabrlanuvchi shaxs bilmaydi. Ya'ni unga o'sha uning umumiy qiziqishidan, ya'ni barcha shaxslar endi bu jamiyatda ma'lumki, har qanday shaxs o'sha ish sharoitiga, yaxshi yashash sharoitiga ega bo'lishda o'ziga yarasha o'sha qandaydir o'zining o'sha moliyaviy imkoniyatlarini kengaytirishni xohlaydi va bu narsa uchun bevosita qandaydir uni o'sha qiziqishlardan foydalangan holda hayotini yaxshilash uchun imkoniyat beruvchi qandaydir va'dalarni, uni qiziqtiradigan va'dalarni beruvchi o'sha odam savdosi bilan shug'ullanuvchi shaxslar aynan ularni o'sha qiziqishidan foydalangan holda shu kabi va'dalarni berishadi. Va buning natijasida o'sha bevosita shaxs o'sha o'ziga nisbatan sodir etilayotgan odam savdosi bilan bog'liq jinoyatni aslida sodir etilayotganini bilguniga qadar allaqachon u o'sha qopqonga tushib bo'ladi, ya'ni o'sha orqaga qaytmaydigan darajada o'sha jinoyat domiga tushib bo'lgan bo'ladi. Ya'ni orqaga qaytish uchun unga уже hamma yo'llar yopiq bo'ladi. Shuning uchun bevosita bu narsani oldini olish maqsadida, ya'ni shu jarayongacha borib yetuniga qadar fuqarolarimizni o'sha huquqiy ongini o'stirish, ularni o'sha oqni qoradan ajrata olish imkoniyatini hamda o'sha huquqiy ongini o'stirishda huquqiy immunitet shakllantirish uchun respublikamizda bevosita o'sha birinchi navbatda 2008-yil 17-aprelda odam savdosiga qarshi kurashish to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Bundan tashqari bu qonun 2020-yil 17-avgustda yangi tahrirda, ya'ni yangi tahrirdagi odam savdosiga qarshi kurashish to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Yana 30-iyul kuni butun jahon odam savdosiga qarshi kurashish kuni deb e'lon qilindi va bevosita ushbu kun munosabati bilan o'sha turli hamkor tashkilotlar hamkorlikda o'sha odam savdosiga qarshi kurash bo'yicha targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirib, aholi o'rtasida tushuntirish ishlarini olib bordilar. Hozirgi vaqtda bevosita o'sha fuqarolarimiz odam savdosi jinoyatining qurboniga aylanishini oldini olish maqsadida o'sha turli ko'ngilochar o'sha aholi gavjum joylarida, turli o'sha jamoat joylarida fuqarolarimizni bevosita o'sha ma'lumotga ega bo'lishlari uchun, ya'ni o'sha odam savdosini jinoyatni sodir etilishi-yu uni qanday o'sha kelib chiqishi holatlari ko'rsatilgan, kerak bo'lsa uni salbiy oqibatlari, og'ir oqibatlari ko'rsatilgan o'sha bannerlar tashkil etilib, o'sha turli jamoat joylariga o'rnatilib chiqilyapti. Bu yerda o'sha odam savdosi jinoyatining qurboniga aylanib qolmasligi, o'sha odam savdosi jinoyati qurboniga aylangan taqdirda kimga qanday tartibda murojaat etishi kabi o'sha holatlar ko'rsatilgan. Rahmat ma'lumotlaringiz uchun. Studiyamizga tashrif buyurganingiz va bergan savollarimizga javoblaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Aziz teletomoshabinlar, shu bilan biz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.